Arzonchiroq Matiz Best qidirayotganlar uchun yurib turgan tayyor mashina, motor korobkalari yaxshi ekan. Bitta shu ikkita farasini, shishasini yengilab yuborish kerak xarajati. И mana shu yerda вмятина li joyi bor, bitta ikkita zanglagan ozgina joylari bor, o'sha joylariga mehr berib yuborasizlar. Yurib turgan mashina, ходовой участок iga o'zinglar uchun bir sidra qarab yuborish kerak. Balon holatlari yomon emas. Mana shunaqa ozgina zangli joylari bor, o'sha joylariga mehr berib yuborasizlar. А так bemalol olib haydab tursanglar bo'ladi. Arzonchiroq mashina. Best. Xo'p. Magnitofonlari bor ekan, yurib turgan, tayyor. Arzonchiroq mashina sizlarga. Gazi yo'q, benzinda harakatlanar ekan, bu yoq tomonlari ham yomon emas. Endi краска sepilgan joylari bor, bitta ko'rib, tekshirib, проверка qilib olsanglar bo'ladi. Lekin urinib chirib ketgan mashina emas. Yomon emas holati, ozgina mehr bersa chiroyli holatga keladi. 2000 ga berib yuboramiz. Ozgina muddatga genga ham olsanglar bo'ladi.